ki bo'lish uchun kurash olib boradi. Biz esa bu o'yinga e'tibor qaratamiz. Nihoyat futbolchilar maydonga chiqib kelishmoqda. Ko'ryapsiz, niqobda harakat qilyapti Sanjar Qaymatiyev. Mavsum avvalida ikki jamoa ham startda yaxshi ishtirok. Murabbiy o'zgartirdi mavsumlar oralig'ida. Mustafin soatlarga qaramoqda. Biroz kech, lekin juda ham ko'p vaqt olmadi. Uchrashuv boshlandi. Navbahor chap tomondagi darvozani egalladi. Lokomotiv esa o'ng tomonni mosla hujumga chiqishga harakat qiladi. Turdaliyev qanotga yetkazma. Chiroyli tarzda o'tib ketyapti bu yerda Xolnazarov. Yo'lda to'p uchun kurash. Hakimov qanotga Abdunabiyevga yetkazyapti. Va mana bu yerda xato, Navbahor vakilidan Abdunabiyev ichkariga kirib boryapti, uzatma amalga oshirdi, zarba berish mumkin, darvozabon qaytaryapti. Juda yaqin. Outdan. O'ynagan, lekin o'sha uchun Navbahor begona emas, u yerda o'ynagan, lekin o'sha Lokodagi mutaxassislar bilan gaplashgan. Hozir imkoniyat bo'lyapti, Hakimov qanday vaziyatdan foydalana olmayapti. Degan edi. Jasur Hakimov, Saidov markazga yugurdi. Filip Ivanovichning o'rnini yopmoqchi edi. Ivanovich hujumchidan ortda qolib ketdi. Hakimov vaziyatdan foydalana olmadi. Aslida Hakimov ikkinchi qavatda yaxshi o'ynardi. Shu yerda Hakimovdan sal omad yuz o'girdi. Gashinkov. Zo'r pas o'tmadi. Boltaboyev to'pni yo'qotdi. Shodiboyev olib qo'ydi. Kombinatsiya ishlatmoqchi. Hakimov ichkariga kirib boryapti. Jasur Hakimov vaziyat bor. Zarba yo'llanyapti. Qanday imkoniyat? Boshchi bo'ldi. Bu yerda Shodiyor Shodiboyev to'pni olib qo'ygan vaziyatni yaxshi o'ynadi. Ivanovich sal o'ziga o'xshamayapti. O'tkazib yubordi. Hakimov bilan esa Jokich kurashdi. Lekin qarang. Sardor Abdunabiyev bugun ushbu vaziyatning tushiga kirib chiqishi ham mumkin. Qanday qilib, ha? Yoki Hakimovning o'zi ham qanday qilib darvozaga yo'llamadim deyishi ham mumkin. Kecha o'tmadi. Ahmedov tezlik bilan kelib to'pni olib berdi va tempni saqlab qoldi. Boltaboyev ichkariga uzatma. Havoda imkoniyat Siyavash. Shunda ham qulay. Aniq zarba yo'llay olmadi. Boltaboyev yengil uzatma. Bu yerda o'ta kuchli ham emas. To'pning qaysi nuqtada kelishi aniq edi. Lekin Sonbek Abdulhayevdan balki charchagandir taym so'ngiga kelib. Hakam ham birinchi taymni yakunlovchi hushtakni chalib berdi. Hisob 0-0. O'zgarmadi. Ochilmadi aniqrog'i. Va ikkinchi taymni kutib qolamiz. 15 daqiqalik tanaffusdan so'ng uchrashamiz. Uniga qaytyapmiz. Bu yerda futbolchi O'zbekiston Super Ligasi uchun maydonga chiqib kelishdi va o'yin ikkinchi bo'limi boshlandi. Sekinroq o'yin bo'ldi. O'yin tez bo'lmadi, lekin vaziyatlarga boy bo'ldi. Hozir mana shunday o'zgarishlar ikkinchi taymga kirib kelyapti. Navbahor jamoasi Nikita Mustafinov uchdagi chalindi va ikkinchi bo'lim boshlandi. O'ylaymizki, hammasi joyida va nasib qilsa masalan futbol ko'ramiz. Jasur Hakimov tomonga to'p uzatilgan edi. Navbahor uni olib qo'yishga harakat qildi. Mana imkoniyat. Voy! Qan himoyani esdan chiqarib qo'ydi hozir. Mana shu hujumda o'ta xotirjamlik bilan darvozani ishg'ol etib ketish jamoalar o'rtasida 3 ochkolik farq bor edi. Hozir ham farqlar unchalik katta emas. Abrobek Ismoilov oldinga o'tyapti. Ikkinchi qavatdan uzatma himoyachidan o'tdi. Kutmagan ekan. Iskandarov kutmagan ekan. Endi Lokodan hujum ko'ramiz. Markaz kesib o'tilyapti. Jasur Hakimov to'p so'rayapti oldingi chiziqda, lekin o'ng qanotda bo'shliq bor. Aynan shu nuqtaga uzatma. Shodiyor Shodiboyev to'pni to'xtatdi. Mirsaidov uni qarshi oladi. Shodiboyev yengil uzatma imkoniyat bo'lyapti. Mana zarba, himoyachi blok qo'ymoqda. Tusolmoqda. Tursunov yaxshi pas, reja yaxshi edi. Said Azamat Mirsaidov ketma-ket raqib futbolchilari bilan to'qnashmoqda. Hozir Jasur Hakimov bilan to'qnashib ketdi. Navbahorni oldinda kubok finali kutib turibdi. Xabaringiz bor. 5-oktyabr kuni O'zbek Eminjonov hamda Ruslanbek Jiyanov maydonga tushar ekan. Lushan
Mana u ko'pchilik kubok finaliga e'tibor qaratyapti. Ruslan Bigjianov o'yinga qo'shilishga tayyor. Mana o'sha Hakimov bilan Mirsaidovning to'qnashuvi. Bu to'psiz nuqtada Hakimov tirsagi bilan yuziga urgan bo'lishi mumkin. Yuziga tegdi, lekin tirsak tegdimi va bu qasddan amalga oshirildimi rostdan? Uzoq davom etganga o'xshayapti. O'sha to'qnashuvdagi VAR'ni ko'rdim. Hakimov chaqirilmoqda. Sariq kartochka bekor qilinadi. Hakimov bilan xayrlashamiz. Jasur Hakimovga qizil, 100 ga. Jasur Hakimov. Lokomotiv yomon. Ahmedov. Mirsaidov to'xtatdi. Saidazamat o'tkazib ham berdi. Jiyanov ichkariga pas, zarba beradigan futbolchi bormi? Mana imkoniyat, zarba yo'llanyapti. Gol! Lushanning topqirligi bu. Ha do'stlar, Lushanning o'zgarishi bu. 55-chi raqamdagi futbolchi Komiljon Tojiddinov ikkinchi taymda o'yinga qo'shildi, faollikni oshirdi. Ayniqsa so'nggi 5 daqiqada u yaxshi o'ynadi. Bu esa sizni so'ragan futbolchi Sardor Rashidov xursandlikdan o'rnidan turdi. Zaxira o'rindig'ida borligini tasdiqlab qo'ydi rejissyorlarimiz. Rahmat aytamiz. Biz esa hujumni takroran ko'ramiz. Mana shu uzoq vaqt davom etgan paslardan so'ng Mirsaidov va Jiyanov, keyin rikoshet bilan keldi, vaqtida paydo bo'ldi. Tojiddinov kerakli nuqtada tezda paydo bo'ldi, yetib keldi va aniq ishladi. Qarang. Penalti nuqtasidan sal nariroqdan turib zarba yo'lladi. O'zi biroz avval shu mavzuni ochgan edim, Boltaboyevning qanday qilib o'yin qanot himoyasiga borish haqida. Tursunov. Zor Abdurashidovga aniq pas. Hasanov Muhammadanas zarba yo'lladi, xavfli. Siz ham bu takrorni kutayotgan bo'lsangiz kerak. Suyunov jon holat darvozaga kelishga tayyor turibdi. Jonli devorni o'rnatib, bu yerda zarbani ko'rishingiz mumkin. Suyunov. Abubakir Rizo Turdaliyev zarba yo'lladi, ancha xavfli chiqdi. Uncha vaqt ichidagi ketkazilgan daqiqalarni ham kompensatsiya qilish niyatida u. Lokoga berarmikan so'nggi hujumga, buni ko'ramiz. Yo'q, bermadi. Loko hujumga o'ta olmadi. Uchrashuv yakunlandi. Nikita Mustafinning final hushtagi yangradi. Nabahor mehmonda qiyin bo'lgan o'yinda qimmatli 3 ochkoni ishlab olmoqda. Namanganlik muxlislarni, Namangan klubi a'zolarini albatta reportajimizni yakunlaymiz. Uchrashuvni Abror Jo'raqulov sharhlab bordi. E'tiboringiz uchun rahmat aytaman. Keyingi efirlarda uchrashguncha xayr, doimo sog' salomat bo'ling.